Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Mana masalar ishlab chiqarishni davom ettiryapmiz. Hozir Samarqandga zakaz bor edi. Shularni tayyorlayapmiz. 680 mingdan berdik. Ko'proq olsa, mana kelishtirib beryapmiz. 670 dan ham. Shotisi hamma yo'q, oyoqlari 1,7 stenka qalin. Poddonlari mana profildan, mustahkam, baquvvat. Zakaz berishlari mumkin. 700 kilo ko'taryapti. Bexijolat. Bemalol, inshaalloh, mana sinovlardan o'tkazdik. Kilasi mana farqini bilish uchun aytib o'tyapman. Bizni lesalarimizda mana shu bitta poddoni, oyoqlari, qaychisi, o'sha shu nimalarni qo'ysangiz, 45 kilo beryapti. Ya'ni taroziga qo'yganda. Buni bu har xil desalar chiqyapti, 620 mingdan ko'pchilik nima qilyapti. Ularni mana taroziga qo'yib o'lchab ko'ringlar. O'zlaring bilasizlar. 35 kilo, 37 kilo beradi. U toza 1,7 stenka emas. Xudo xohlasa, bizniki mana garantiyasi bilan chiqaryapmiz. Undan keyin hech qanaqa shubha bo'lmaydi. Klientlarimiz, xudo xohlasa, mana telefon qilsalaring, yetkazib beraveramiz garantiyasi bilan. 90lik 533 56 53, 90lik 533 56 53. Sherzodbek, Qo'qon Yaypandan telefon qilishlari mumkin. Mustahkamligi, qalinligiga, sifatiga garantiya beramiz. Bexijolat 10 etajgacha chiqadi desalarimiz. Inshaalloh, zakaz bersalaring, yetkazib beraveramiz. Mana shularimiz 45 kilo, mana shu holati. Ular 2 kilo, 3 kilo разница berishi mumkin. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar.